8 kilo Xorazm balig'i yeb tugatsanglar, Miroboddan 2 xonali uy bor. Kalla yemayman, baliqni dumini hisobga olmanglar degan gaplar o'tmaydi. Ketdimi? Dompomini qo'y Red Bullga qizillar. Davay. Yoramiz. Qani bismillah. Voy voy voy. Narxiga arziygan lekin Bo'ldi. mazasiga gap yo'q. O'zini souslari bilan. Tiqib yuboramiz, tiqib yuboramiz deysizlar, buni oxiriga yeta olmayapsizlar-ku. O yetib olamiz ukam. Jasan mujg'u bola ekansan deb bor bitta ko'k choy damlab kelgin ukam. Ko'k choy sizdan aylansin. Choy kelayotganmikan og'ayni? Mana ko'k choy sizga, mana Red Bull sizga. Kar kar qilibsizlar, baribir to'rtta dum qolib ketibdi-yu. Jonim to'rtta dummi sanga yelindi. Voy rahmat. Mana Red Bull kimga? Bu Red Bullni shu videoni eng ko'p tanishlarga yuborib, kommentariyada прикольный narsa yozib qo'yinglar, sizlarga beraveradi. Ketdik.